Barchaga xayrli kun. UzReport TV kanalida Kongress Holldan reportajlarimizni, jonli reportajlarimizni davom ettiramiz. Bugun bu yerda ertalab birinchi Toshkent xalqaro investitsion forumi ochildi. Hozirgina uning o'sha ochilishi, yalpi majlisi yakunlandi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev nutq so'zladi. Buni bizda jonli efirda tomosha qilgan bo'lsangiz kerak. Bundan tashqari forumning ochilishida unda ishtirok etayotgan Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti, Saudiya Arabistoni vaziri, bundan tashqari Osiyo infratuzilmaviy banki rahbarlari, Jahon banki rahbarlari ham nutq so'zlashdi. Hozir biz tanaffusdamiz va tanaffus paytidan foydalanib suhbatdoshim bor, siz bilan tanishtiraman. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining raqamlashtirish bo'yicha yetakchi mutaxassisi Salay Rustambekovich Matkarimov. Assalomu alaykum. Hozirgina mana ochilishda bo'ldik. Prezident Mirziyoyev nutqlarini eshitdik. Siz aynan shu nutqdan o'zingizga qanaqa messejlarni belgilab oldingiz? Avvalambor hammaga xayrli kun. Bu juda ham katta motivatsion kun boshlandi, hafta boshlandi, to'g'risini aytsak, o'tgan Navruzdan keyin, dam olishdan keyin bir katta bir bizga shukuh bag'ishlaydigan kun boshlandi. Negaki muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev so'nggi yillarda olib borilayotgan ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy masalalarda o'zi rahnamo bo'lib, O'zbekistonimizni dunyo reytinglarida, dunyo hamjamiyati oldida yuksaklikka ko'tararkan, investitsion forum asosiy maqsadi dunyo hamjamiyatini yana bir bora O'zbekistonimizga bo'lgan e'tiborini, O'zbekistonimizga kiritadigan investitsiyalarini yo'naltirishdi va albatta ularda investitsion salohiyatini yuksaltirishdan iborat. So'nggi yillarda O'zbekistonimizga qariyb 25 milliard dollardan ziyod investitsiya kiritilgani, bu investitsiyalar albatta sog'liq saqlash, ta'lim tizimi, ijtimoiy infratuzilmalarni yaxshilash, rivojlantirish, modernizatsiya qilish, shu jumladan transport, logistika sohasini jadallashtirishga qaratilgan desak to'g'ri bo'ladi. Sizga qo'shimcha qilaman, hozir gapingiz bo'ldim. Aynan shu investitsiyalar hisobidan O'zbekistonda 59 mingta loyiha amalga oshirilgan va 2,5 milliondan ortiq ish o'rinlari yaratilgan. Bu juda ham katta raqamlar, to'g'rimi? Albatta, so'nggi yillarda mana kambag'allikni qisqartirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, bo'sh ish o'rinlarini tashkil qilish bo'yicha qilinayotgan ishlar, bu yerda butun bir O'zbekiston jamoasi desam to'g'ri bo'ladi. Barchamizni harakatimizni va bu harakatdan to'xtab qolmaymiz. Kelajakda aynan yoshlarga e'tibor, raqamlashtirilgan yoshlar desam agar to'g'ri gapirgan bo'laman, nimaga deganda mamlakatimizda raqamlashtirishga alohida e'tibor berilyapti. Yoshlarni bunda o'ziga xosligi, internet tezligini oshirilishi, axborot sohasini jadallashishi va erkinlashishi so'nggi yillarda juda ham katta bir olqishlar bilan kuzatilyapti. Keling forum haqida gaplashamiz. 1,5 mingta odam pandemiya bo'lishiga, hali tugamaganiga bo'lishiga qaramay O'zbekistonga keldi. Bu manimcha O'zbekistonga bo'lgan 59 ta davlatdan. 59 ta. Yo'q, yo'q, 56 ta davlatdan. 56 ta davlatdan. Va bu birinchidan O'zbekistonga bo'lgan e'tibor, qiziqish bir ko'rinishi bo'lsa kerak, to'g'rimi? O'zbekiston har doim mehmondo'st davlat bo'lib kelgan va bu bizlarga ota-bobolarimizdan meros hisoblanadi. Albatta, biz mehmondo'stligimiz bilan faxrlanamiz. Shu jumladan, bilasizmi, mana investitsion forumda transport logistika sohasiga raqamlashtirilgan holda e'tibor berilishi sizning sohangiz. Bizlarni sohamizga albatta raqamlashtirish butun dunyo kabi o'zini qamrovini oldi va pandemiyada raqamlashtirish qanchalik muhimligi bizga ko'rsatib berdi. Shu jumladan O'zbekiston albatta pandemiyada yo'qotishlar bo'ldi, lekin o'zimizga xos bir yaxshi bir tajribani ham oldik. Kelajakda mana Trans-Afg'on temir yo'lini jadallashtirish qurilishida bu nima degan Markaziy Osiyoni Janubiy Osiyo bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lashi va dengiz sarhadlariga chiqishimizni, tan narxni juda ham arzonlashishiga olib keladi butun bozor segmentida qaraydigan bo'lsak. Va mana shu jabhaga kelajakda 5 milliard dollar investitsiya kiritilishini ham bugun mana alohida aytib o'tildi spikerlar tomonidan. Bundan tashqari
Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'l transportini jadallashtirish bo'yicha ham alohida e'tibor berildi va bu jabhaga 4,5 milliard dollar investitsiya kiritilishi kutilmoqdaligi aytilgan edi. Bu juda ham biz uchun katta mas'uliyat. Albatta bu sohada, bu qurilishlarda kim ishlaydi? Biz yoshlar ishlaymiz. Birinchilardan bu o'sha jabhaga kirib borib, o'zimizni munosib hissamizni qo'shamiz. Mamlakatimiz rahbariyati boshlab bergan odilona siyosat yo'lini jadallik bilan davom ettiramiz. Qarang, hozir biznes haqida gapiryapmiz, savdo aloqalarini rivojlantirish to'g'risida gapiryapmiz, lekin transportsiz, tranzitsiz bular amalga oshmaydi, bu loyihalar amalga oshmaydi, to'g'rimi? Hozir O'zbekiston uchun mana ikkita loyihani sanab o'tdingiz. Yana qaysi loyihalar aktual, ustuvor bo'lib turibdi? Bilasizmi, bu yerda temir yo'l transportidan tashqari avtomobil yo'llarini ham loyihalash, rekonstruksiya qilish alohida e'tibor berildi. To'g'ridan-to'g'ri mana Ozarbayjon davlati bilan birgalikda Qoraqalpog'istonda magistral yo'lni mutlaqo yangi ko'rinishga olib kelish, zamon talabiga olib chiqish, bundan tashqari chekka-chekka hududlarga logistikani yetib borishi, kelajakda yetkazib berish darajasi yuqori darajaga chiqadi va oldimizda turgan masala uydan uyga tamoyili asosida logistikani qamrovini kengaytirish. Logistikaga to'xtaladigan bo'lsak, so'nggi yilda O'zbekistonda LPI indeksi, ya'ni Logistics Performance Index degan ko'rsatkich bu Birlashgan Millatlar tashkilotining ko'rsatkichi hisoblanadi va ushbu ko'rsatkichda O'zbekistonni 99-chi pog'onani egallashi. Yaxshimi? 99 bu yaxshimi? O'sganmi, tushganmi? 2016 yilda 141-chi pog'onadan 99-chi pog'onaga chiqishi bu juda ham yaxshi ko'rsatkich. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerakki, Doing Business indeksida 69-chi o'rinni egallaganimiz ham biznes sohasi, transport logistikasi rivojlana olmaydi. Shu nuqtai nazardan qaraganda, albatta bizga indeksga faqatgina raqamlar uchun, faqatgina o'rin uchun emas, balki real bugungi kundagi investor va xalqimiz buni his qilyaptimi degan savolga javob izlasak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lar edi. His qilyaptimi? Albatta his qilyapti. Nimaga his qilmayapti? Men e'tibor beringiz, so'nggi yillarda avtobus qatnovlarini yo'lga qo'yilishi ichki bozorni mutadillashtirishga olib keldi. Biz bilamiz, xalqimiz yo'ldan juda ham charchaydi, yo'l azobiga azobda bekor aytilmaydi xalqimiz, lekin shunday bo'lsa ham so'nggi yillarda avtovokzallarimiz, temir yo'l vokzallarimiz rivojlanishi, zamonaviy talabga kelishi, Afrosiyob yuqori tezlik harakatlanadigan poyezdlarimizni olib kelinishi va Samarqand, Buxoro, Qarshi yo'nalishlariga qo'yilishi va kelajakda mana ommaviy axborot vositalaridan ko'rib bilib turibmiz, 2023 yilda Ko'xna Xorazm vohasiga ham yuqori tezlik harakatlanadigan elektropoyezdlar yetib borishi, mana spikerlar tomonidan alohida e'tibor berildi. Buxoro Misk yo'nalishi bo'yicha temir yo'limizni elektrlashtirish bo'yicha alohida e'tibor berilgani, ishlar jadallik bilan amalga oshirilayotgani, O'zbekiston temir yo'llari rahbariyati, barcha temir yo'lchilar bunga jonbozlik ko'rsatyapti, ya'ni alohida sazovor deb aytib o'tsa, biz juda ham xursandmiz. Lekin bu sohaga ham baribir investitsiyalar kerak hali ham, to'g'rimi? Mana hozir men eshitdim, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidentlari, umuman aynan shu banklar, shu moliya tashkilotlari infratuzilma loyihalariga juda ham ko'p investitsiyalar ajratishadi, to'g'rimi? O'ylaymanki, bu forumdan keyin bu mablag'lar yanada oshadi, chunki baribir birga bir uchrashuvlar bo'ladi, hozir ular muhokama qilinadi, to'g'rimi? O'zbekiston hukumati bilan, hukumat a'zolari bilan. Va oxirgi savolim sizga. Siz raqamlashtirish bo'yicha mutaxassissiz, to'g'rimi? O'zbekiston temir yo'llarida raqamlashtirish jarayonlari qanday ketyapti? Masalan, 1dan 5 gacha baholaganda, yuqorisi 5. Necha baho bergan bo'lardingiz? Faqat obyektiv. Obyektiv javobim bo'ladi 4+. Nimaga deganda 5 deya olmaymiz. 5 bizani so'nggi natija hisoblanadi, lekin bir narsani aytib o'tishimiz kerak, so'nggi yillarda raqamlashtirish bo'yicha O'zbekiston temir yo'llari yuk egalariga yagona dacha tizimini joriy qilingani, 21 yilda bu ishlarni test sinov shaklida amalga oshirilgan bo'lib, 22 yil 1 fevraldan barcha stansiyalarimizda yuk egalariga bitta prinsip, yagona darcha tamoyil asosida har qanaqa qog'ozbozlikdan, byurokratiyadan voz kechgan holatda sifatli, raqamli xizmat ko'rsatishi. Undan tashqari 2019 yil 1 sentyabrdan e'tiboran yo'lovchilarimizga elektron chiptalarni xarid qilish platformasini yo'lga qo'yilganligi, railway.uz sayti orqali, undan tashqari App Store va Google
Play marketlerden yüklab olingan gadgetlarimizga yüklenadigan mobil ilovalar orqali elektron savdolarini, elektron chipta savdolarini amalga oshirilishi ve bu so'nggi yillarda raqamga to'xtalamak elektron chiptalarni savdo aylanmasi 40% yetganligi bu raqamlashtirish joyida turmayotganligidan raqamlashtirish bu kelajagimiz. Agar qaysiki rahbar raqamlashtirishga aksent urg'u berarkan, albatta o'zini jabhasiga yetuklikka erishadi ve O'zbekiston temir yo'lchilari, O'zbekiston yoshlari raqamlashtirilgan dunyoda o'zini munosib hissasini qo'shadi. Juda ham ko'p loyihalarimiz bor. Ishonamanki, albatta kelajakda siz ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda bu natijalarni ko'rishga muvaffaq bo'lamiz. Oxirgi savolim, forumdan nimani kutyapsiz? Forumdan juda ham katta bir voqelikni kutyapman. Agar birgina o'sha transport logistika sohasiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta xudo xohlasa Transafg'on temir yo'li O'zbekiston Qirg'iziston Xitoy temir yo'llarini moliyalashtirishga investitsiyaga dadil qadam bo'ladi deb o'ylaymiz va bu ishlarda biz ham chetda turib qarab turmaymiz. O'zimiz munosabatimizni qo'shamiz. Katta rahmat sizga bizga vaqt ajratganingiz uchun. Biz umid qilamiz bu loyihalar tezda amalga oshiga. Eslatib o'tamiz, biz bilan hozir suhbatda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining raqamlashtirish bo'yicha mutaxassisi Salay Rustambekovich Matkarimov bo'ldilar. Rahmat sizga yana bir marta. Biz shu yerdamiz, UzReport TV kanali, bizdan tashqari yana boshqa juda ko'p ommaviy axborot vositalari. Shu yerda biz 3 kun davomida Toshkent xalqaro birinchi investitsion forumini yoritamiz va sizga barcha ma'lumotlarni yetkazamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring. Kechki dasturlarimizda ham UzReport News dasturida ham siz bilan yana ko'rishamiz. Ko'rishguncha xayr. Kuningiz yaxshi o'tsin.